Voy bu, muncha o'zingga ora berasan. Shundoq ham chiroylisan-u. Ilonlar bilan ovora bo'lib, menga qaramay qo'yganingizga o'sma qo'yib, yonizda o'tiribman-da. Zora menga ham qaraysiz deb dedi jonisi. Yoqyapmanmi, qarang. Yoqasan, yoqasan. Shuning uchun ham senga uylanganman, onasi. Mana shu kasofatlaringizni yo'qoting dadasi, yo'qoting. Bola, foydasi yo'q. Bolaligidan beri gapiraman, shu ilonlar bilan o'ynashmagin. Oxiri voy bo'ladi deb. Quloq yo'qda, quloq yo'q. Buningcha ilon jonu dili hammadan afzal, onasidan ham afzal, bolalaridan ham afzal. Ilonlardan qo'rqib, Shezat xotini, keliningiz ham ajrashaman deyapti dadasi. Nevaralaringizga shunday qarayman, yuraklarim ezilib ketadi. Axir bola ona bilan yashash kerak. Kelinimiz hozir yoshlik qilyapti. U hadimay mana ko'rasan. Xuddi podaga ketgan sigir bolasini izlab qaytib kelganda qaytib keladi. Sen unga kuyunmagin. Qanaq qilib kuyunmayman dadasi? Qanaq qilib kuyunmayman? Iltimos, jon dadasi. O'g'lingizni o'ylang, nevaralaringizni o'ylang. Voy! Voy! Nega qo'rqasan? Meni sen darrash qilyapti-ku. Xumpar, sen osmonga emas yerga qara. Ilon qidirishimiz kerak. Ana qoyada ini ham bor ekan. Aytdim-ku senga. Ilonni, ilonlarni izla. Bizga ilon kerak. Men ilonlarni yomon ko'raman. Hali o'rganib ketasan, o'g'lim. İlan? İlan dedi mi? Kan ilan! O an uyurdu. Kaçır vardın ki ahmak! Bu yin terakda bola turib, haligacha ilondan qo'rqasan. Aytdim-ku, men ilonlarni yomon ko'raman deb. Men sizlarni yaxshi ko'raman, sizlarni. Thank you.
Nurbek, o'g'lim, nima bo'ldi? Qani? Tur. Чида, оглым, чида. Amaki tinchlikmi? Nima bo'ldi? Xo'p, ana bu yerda o'g'lim qoyadan yiqilib tushdi. Oyog'i singan. Unga yordam beringlar. Xo'p. Nima qildi? Meni qo'ying. O'g'limga yordam beringlar. Jos bo'ling, amaki. Yuring, yuring, yuring. Ha, sekin. O'g'limga yordam beringlar. O'g'limga. Havona u yoqda. Ha, hozir. Iltimos. Ilonchan, mana bu gullar senga. Voy, meni sovuq ilonga o'xshatdingizmi? Bilasanmi, jonim, Yaponiyada erkaklar sevgan ayollarini ilonchan deb atashar ekan. Biz o'zbekmiz-ku. Qachon uyga qaytmoqchisan? Dadangiz qachon uydan ilonlarni yo'qotsalar, o'shanda qaytaman. Dadam ilonlardan hech qachon voz kechmaydilar. Ilonlarsiz yasholmaydilar. Sitora, kelmaysanmi? Unda men ham qayta olmayman. Xayr. Thank you.
Mana endi hurmatli tomoshabinlar, shu qo'limdagi ilonni sizlarni ko'z oldingizda og'zimga solaman. Jahon bozorida ilon zahrini qanchalik turishini bilasanlarmi? Gazetalarda o'qigandim. Aytishlarchi juda qimmat turarmish. Biznes qilsak. Nima deysanlar? Uni tagida qop ketardik. Zaharini ober desak, oberarmikan? Bermasa majbur qilamiz. Ja bo'lmasa, biqiniga ikkita tushiramiz, olam guliston. Uni manzilini tezda aniqlash kerak. Ujlayveraymi? Ha, ehtiyot bo'ling. Thank you.
Ayni payti. Imkondan foydalanish kerak. Umora, sen mashinadan echki emarni borib olib kelgin. Qo'lvar ilon bilan echki emarni tomoshasini ko'rsatamiz. Xo'p bo'ladi. Bor. Qo'lvar ilon bilan echki emar o'yini bo'ladi. Alo? Eshitaman. Kim bu? O'yin yaxshi bo'lyaptimi? Kim bu, tanimadim. Eski qadrdonlaringmiz. Qizing kerak bo'lsa, tez bir o'zing yetib kel. Qayerdasizlar? Hozir yetib boraman. Eshityapsanmi? Yordamiz. O'zingizlar davom ettirib turinglar. Men hozir kelaman. Qizim qani? Qani qizim deyapman senlarga. Qizimizga ko'nasanmi? Zahar olib berasanmi? Yo'q. Mana senga zahar. Shartimizga ko'nasanmi? Gapir. Nomardlar. Zahar olib berasanmi? Gapir. Yaqin gapir. So'ralaring yaxshilar. Feruz! Feruz! Aqildi. Ilon! Qizim, Xumora, hech qayringga lat yemadimi? Hozir. Marrang! Abla! Qo'y qizim, urma. Ilon chaqqanga o'xshaydi. Tez yordam qilmasak o'lib qoladi. Thank you.
Nima bo'ldi? Ilon! Alisher o'g'lim. Seni shu ilonlaring bir necha marta chaqdi. Qo'llaringni qara. Barmoqingdan ayrilding. Chidadim. Nurbegim mana shu ilonlaringdan qo'rqib qochib, oyog'ini sindirdi. Unga ham chidadim. Kelinim ketib qoldi. Mana shu ilonlaring dastida. Bular mayli, lekin. Mana bu navaralarimni jonini xavf ostiga qo'yishni istamayman. Agar sen meni onam desang, bu ilonlaringni qo'yib yubor. Men o'z hayotimni xavf-xatarga qo'yib bo'lsa-da, tabiat mavjudotlari va ularning sirli, jumboqli holatlarini o'rganishga harakat qilgan edim. Ilonday sovuq hayvonning ham insonlar bilan do'stlashishi mumkin ekanligini isbotlamoqchi edim.
همیشه هم انسان آرزو قلگن نرسلر عمل که آشه ویرمز یکن بو آرزو امیدلرم گه کن اتب برکن البته ارشمن اینده سیزلر بلن اجرالش ایرلیق فرصتی یتکن کورند عزیز جانوارلرم اینده سیزلر سیز قنده یشیمن الودا